Men ham 2 chaqiriq tuman kengashi deputati bo'lganman. O'sha davrda, masalan, hozir ham shunaqa amalda shunaqa bo'lyapti. Hokim ham kengash raisi, ham ijro hokimi. Masalan, sessiyani ham baribir kengash raisi boshqaradi. Bu degani tuman kengashining deputatlari 30 nafar yoki 25 nafar bo'lsa, baribir kengash raisiga bo'ysunadi va kengash raisining gapi gap, so'zi so'z bo'ladi. Shunday ekan, bu nima demoqchiman? Bugungi kunda amalda tumandagi deputatlarni to'g'risi fikrini ayta olishga ham bu yangi tizim bu katta bir islohotni, demokratik islohotni amalga oshirishda va xalqning ovoziga aylanishiga xizmat qiladi. Sababi bugun deputat o'zini fikrini ayta oladi bundan buyog'iga. Endi albatta bu degani hozir 2025-yilda tuman viloyatlar o'tsa, 2026-yilda esa tuman shahar kengashlari bu jarayonga o'tadi. Chunki kengash alohida, ijro hokimiyati alohida bo'ladi. Kengashning vakolatlari aniq qilib berildi. 33 ta vakolat. Endi hokimlarning vakolati esa va qonunlarda o'zini me'yoriy huquqiy hujjatlar yaratilishi ham ushbu farmonda belgilab berildi. Biz aytayapmiz, mana jamoatchilik nazoratini o'rnatish yoki bugun biz mana shu demokratik islohotlarni amalga oshirishda fuqarolik jamiyati instituslarining rolini oshirishga ham juda ham katta xizmat qiladi. Chunki mahallada qurilishi kerak bo'lgan obyektni u xalqimiz uchun ertaga natija berishi, qanaqa masalan ekologik tomondan to'g'ri keladimi, yo'qmi yoki shaharsozlik jarayoniga to'g'ri keladimi, yo'qmi deputat bemalol ayta oladi va deputatlarning fikri orqali o'sha mahallada masalan ta'lim tashkiloti yoki bo'lmasam bog'cha qurilishi imkoniyatlari yaratiladi.